Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, chorva xalqi muxlislari. Mana bugun bizlar Qahramon akani xonadonida bizlar. Bugun sotuvda shu 2 bosh svet, shved toza qonli shvedlarimiz bor ekan. Sog'lom, yebichi zo'r, shoxli varianti, shoxlari kuydirilmagan. 8 oylik atrofida. Ne ko'rishingiz mumkin? O'sha shapaloq quloq, sichqon rang. Orqoldalari kelishgan, chiroyli. Ular narxiga keladigan bo'lsak, narxi quyuq suyug'i 11 million so'mdan narx so'ralyapti. Kelishiladi yana. Ofitsiyada nomerlarni qoldiramiz. Telefon qilib kelishingiz mumkin. Videoga yangilar bo'lsa, obuna bo'lishni, like bosishni unutmaysizlar. Mana orqa tomonlari. Buzoqlar hali. Manzilga keladigan bo'lsak, Toshkent shahar Qo'yliq-a, Qahramon aka. Toshkent shahar Qo'yliqda. Qo'yliqda joylashgan joyimiz, xonadonda Dehqon akamiz. Bemalol telefon qilib savdolashishingiz mumkin. Telefon nomer Qahramon aka aytasizmi? 99lik kodi bilan 530 34 64 raqamiga telefon qilib bevosita gaplashasizlar, savdolashib kelishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Hammani bozorini bersin, barakasini bersin.